Bugun ham bir qo'shiq tarixiga to'xtalib o'tamiz. Aniqroq qilib aytganimizda, bu qo'shiq ijro etilganiga va tomoshabinlar qalbidan joy olganiga bu yil ro'parasi 25 yil bo'ladi. Madaniyat va ma'rifat telekanalida Fonoteka ko'rsatuvi. Assalomu alaykum. Yigirma besh yil oldin ijro etilgan qo'shiqning bugungi mehmoni O'zbekiston Respublikasi xizmat ko'rsatgan artist Ilhomjon Farmonov va biz aynan bugun Binafsha qo'shig'i borasida gaplashamiz va aynan shu qo'shiqni yaratilish tarixi borasida bilib olamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Hormin do'stim, salomatsizmi? Yaxshimisiz? Bir qo'shiq yaratilganiga deyarli 25 yil bo'ldi. Lekin bu qo'shiq hamon hammani yodida. Yaratilish tarixi, studiya yozish jarayonlari qanday kechgan? Albatta bilasizmi, bu jarayonlar juda ham esda qolarli. Juda bir tez shunaqa bir ijodiy jarayon bo'lgan. O'zim ham hozir eslasam hayron qolaman. O'zi bir mana shu konsert dasturiga tayyorgarlik jarayoni bo'lgan. Shunda rahmatli ham ustozim ham otam Shomurod Farmonov aytganlarki, dastur yaxshi. Endi o'zlari boshlik bosh-qosh bo'lganlar. Bosh-qosh bo'lib hamma narsani o'zlari. Bu birinchi konsertingiz bo'lgan? Birinchi konsertim bo'lgan. Yakkaxon konsert. Yakkaxon konsert. Shunda aytganlarki, yana bir qo'shiq kerak. Shu qo'shiqni yaratmasak, dasturimiz sal bo'shroq bo'lib qoladi. O'xshamayapti. O'xshamayapti. Nimadir yetmayapti dedilar. Keyin Muhammad akani oldiga borgin, Muhammad Yusuf oldiga borgin, bir she'r yozib bersinlar, men chiroyli bir qo'shiq bastalab beraman, qo'shiq qilib beraman dedilar. Xullas, mana Skiver yonida yozuvchilar uyushmasi bo'lardi. Shu uyushmaga bordim. Qidirib borgansiz. Qidirib borsam, ustoz o'tirgan ekanlar. Hayol surib o'sha kirganda chap tomonda xonalari bo'lardi. Xonalariga kirdim. Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz, tuzumisiz? Yaxshi yuribsizmi desam, kel, kel dedilar, gaplashib boshqa qilib. Men konsert qo'yotdim. Shunga ozgina bir-ikkita qo'shiq yetmayapti hozirgi shu chiroyli bir paytga, hozirgi chiroyli bir o'zimga to'g'ri keladigan, o'zimga mos, yoshimga mos. Yosh desam, uylandingmi dedilar. Birinchi savol shu bo'ldi. Uylandingmi dedilar. Men dedim, hali yo'q, to'yga yetaman-ku ustoz, hali uylansam desam, senga endi qanaqa qo'shiq yozsak ekan dedilar-da. Shu hayol surib endi men shu jarayonlar edi, nimadirlarni chizib o'tirgan. Yozib zaruriyat bir ishlari bormi deb o'shani yozib yozib o'tadilar-da. Keyin men ham o'tirardim endi bir gap. Javobni kutgansiz, nima bo'ladi deb. Keyin shu 20 daqiqami, yarim soat o'tdi. Choy shogirdlari bor edi, choy olib keldi, choy ichib boshqa qilib gaplashib o'tirdik-da. Mana mana shu qo'shiq senga mos, mana shuni aytsang ham aytasan, aytmasang ham. Keyin o'qib ko'rsam, shu suv bo'yida binafsha bahor bilan uchrashdi. Bo'yiga yetdik. O'zimga mos qilib, shu hozirgi o'sha yoshimga yarasha o'zimga mos she'r yozib beribdilar. Keyin tayyor bo'ldi. Darrov qog'ozni oldim, jabochirklari ham anaqa edilar. O'sha sanalarni ham yozardilar, qo'l qo'yib qo'yardilar oxirida. Keyin rahmatli odamlarga olib borib beruvdim, uyda o'tiruvdilar. Bo'ldi, bu nomni o'qidilar-da, bo'ldi, hozir kel, tor olib kel dedilar. Torni darrov kuyib bastalab berdilar. Shu qo'shiq yo'llarini
ko'rsatdilar-da, Ulug'bek Mamasoliyev bor edi, Azamat Farmonov akam birgalikda mana shu yo'nalishda dedilar-da. U paytda magnitofonlar bo'lardi, kasetali. Kasetali qilib. Kasetada shuni yozib berdilar. Adres xirgoya qilib berganlar. Xirgoya qilib berdilar, yo'llarni ijro etib berdilar-da. Shu mana keyin bizani ijodiy xonamiz bo'lardi tepada, o'zi chiqqansiz-ku do'st. O'sha yerga chiqib darvani boshlandi jarayon. Tez 10 klavish bo'lardi. Sozlar hammasi tayyor. O'shanda chiroyli qilib aranjirovka qildik-da. Keyin xuddi mana shu studiya men hozir kelganim 15-chi studiyaga kelib mana shu yerda Roshan aka akamiz bo'lardi. Shu qo'shiq shu yerda yozilgan. Mana shu yerda yozilgan. Qo'yilmas, qarang. 15-chi studiya Respublika radiosi, 15-chi studiya radiosida mana shu yerda hozir men kelib o'sha jarayonlar, o'sha paytdagi yozganlarimiz hozir yodimda. Hozir qo'shiq ijro etganimni ham yodimga tushdi. O'sha Roshan akam bilan birgalikda qo'shiqni yozib, chiroyli bir xalqimizga taqdim qilganmiz. Lekin konsert dasturida jonli ijro etardik, hammasi jonli bo'lgan. Jonli ijro etganimda juda bir muxlislarimiz iliq kutib olishgandi endi. Ayniqsa Muhammadni to'yida, ikkinchisida Ilhomjonni to'yida desam uylanmagan edim, ammo deb baqirib shunaqa bir muxlislarga juda bir ma'qul kelgan bu qo'shiq. Konsertdan oldin fonogramma tayyor bo'lgan. Fonogrammani yozganmiz, boshqa qilganmiz, lekin biza o'sha konsert qo'yganimizda, ilk bor konsertimizda jonli ijro bo'lgan. Premyera bo'lgan. Hali ham bor, u bizani tasmada, tasmada bor, saqlangan. Jonli ijro etganmiz, o'shanda muxlislarimiz juda bir iliq kutib olishgan. Bu qo'shiqni xumor xumoriman. Keyin yana qaysi qo'shiqni jamolini sog'inib ijro etganmiz. Hil hili yorimni ijro etganmiz o'shanda. Juda ko'p sen midingni onajoni rozi qildi o'shanda. Deyarli hit qo'shiqlar o'sha paytda birinchi konsertdan o'rin olgan. Turkiston san'at saroyida bo'lgan, hattoki o'sha paytda biz 2 kun qilgan, 2 kun belgilagan edik konsert dasturini. Keyin talablarga qanaqa bo'lar ekan bu desak, qo'rquv bo'lgan, qo'rquv bo'lgan, hayajon bo'lgan endi ilk konsertimiz. Qanaqa bo'lar ekan, keyin qarasak anu o'tiradigan, yuradigan joylar hamma joyda to'la. Muxlislar o'tirib shunaqa bir chiroyli o'sha hali ham o'sha syomka jarayonlari bor. Ko'rsak juda bir ajoyib, juda bir payizli, samimiy konsert dasturi bo'lgan. Qarang, aynan birinchi qadamlaringizda bulbulchadan boshlagansiz, to'g'rimi? Lekin aynan san'atkorlar oilasida tug'ilganingiz uchun shu sohani davom ettirishga qaror qilganmisiz? O'zingizda shaxsan qiziqishingiz bo'lganmi san'atga, yoki qaysi tur ma'noda dadangizni qiziqishi, iltimosi bo'lganmi shu yo'lni davom ettir degan holda? Endichi men o'zi bolaligimdan shu san'atni yaxshi ko'rardim-da. O'sha endi otamiz bir xalqimizni suyukli san'atkori bo'lganlar, har kuni xalq xizmatiga ketardilar. Shu bolalik paytlarimdan birga bo'lgansiz? Yo'q, birga bo'lardik-ku, uyda ijodiy ishlarni ko'rardim, ustoz san'atkorlar kelardi, shoirlar muloqotda bo'lgansiz? Muloqotda bo'lib, chetda choy olib kirib, o'sha yerda ularni suhbatini, ularni hazil huzili, ularni ijodiy jarayonlarini ko'rardim-da. Keyin ular xalq xizmatiga ketganlarda men uyda to'polonni boshlardim. Men bormayman, men ham borishim kerak, u bu masha qilib shunaqa qiziqish bo'lardi. Undan keyin otamiz Yakkasaroy tumanida 2-chi madaniyat uyida o'sha yerda badiiy rahbar edilar. Ko'p Komsomolskiy parklar, keyin milliy bog', milliy bog', hozirgi milliy bog'da, keyin Ulug'bek parkida, Mirzo Ulug'bekda, Mirzo Ulug'bek parklarida shanba kunlari chiqishlar bo'lardi, jonli chiqishlar bo'lardi. Yur bo'lmasa o'sha qiziqish. Necha yosh bo'lgansiz? Ani endi o'shanda 11-12 yosh edim-da, 11-12. Balki borishga harakat qilgansiz. Borib, o'sha yerlarda xalq bilan chiroyli bir konsert dasturlarini qilib, o'sha yerlarda boshlaganmiz. Qiziqish kuchli bo'lgan. Undan keyin maktablarda ko'p qo'shiqlar ijro etardim. Keyin Komolat 89-da, undan keyin O'zbekiston vatanim degan ko'rik tanlov bo'lgan. 86-chi yilda O'zbekiston vatanim mana ko'rik tanlovida birinchi o'rinni olganman, chiqqanman. Undan keyin
Kamola 89-yilda eng kichik mohir ijrochi nominatsiyasi g'olib bo'lgan. Diplomat. Qaysi qo'shiq ijro etilgan? O'shanda elu yurtim bilmay qayg'u jahonimiz tiniq bo'lsin. Tinchlik bo'lsin, tinchlik bo'lsin. Jahonimiz tiniq bo'lsin degan ashullar bilan keyin milliy klassik qo'shig'iga ey nozanin ishqing bilan devonaman oqshomlar ya uyqum kelmay to'lg'onaman degan qo'shiqni ijro etganman. Diplomat sovrinni egasi bo'lib keyin Oktyabr Mo'minov 3 studiya degan ko'rsatuv bo'lardi. O'zbekistonda unga ham har kim chiqavermasdi. O'shanda bir nima deydi? Mehmon sifatida. O'sha o'zimga bag'ishlangan chiroyli bir ko'rsatuvni qilish o'sha nominatsiyasini yutganman. Qoyilman. Endi u paytda u Kamola 89 ilk boshlanish ko'rik tanlovi edi. Bu yerda endi juda ko'p xalqimiz e'zozli taniqli. Aynan o'sha yilda eng taniqli chiqqan, to'g'ri. San'atkorlar chiqqan, endi o'sha panoramada bo'lgan, o'sha chiqqanimda endi qo'shiqni jonli ijro etdilar. Chiqqandan keyin o'zim bemalol turaman, ijro etyapman, lekin oyoq qo'lim qimirlayapti. Qimirlaydi shunaqa. Qo'rquv bor. Hayajon, bir qo'rquv, o'sha mas'uliyat bo'lganda. Xullas, chiroyli qilib ijro etdik. Ustozimiz Baxtiyor Sayfullayev shu ko'rik tanlovini o'zlari asoschi bo'lganlar, rejissyor bo'lganlar, Alloh rahmat qilsin. Juda bir chiroyli o'tgan u daqiqalar endi nima deydi? Hozir ham yodingizda. Hali yodimda. O'sha endi shunaqa bir zabarda, shunaqa bir yulduzlar bilan birgalikda chiqib, kuchli insonlar bilan. O'sha bitta sahnada ko'rik tanlov yana konsert dasturi ham to'g'ri. Endi ijro ham yaxshi bo'lishi kerak, boshqa ham shunaqa bir chiroyli xotiralar bor. Hali yodimdan chiqmaydi. Xudo rahmatli otangiz, aynan sizning ustozingiz qarib bugungi zamon tili bilan aytganda shlager qilishni bilganlar-da. Men hozir sizni ijodingizni tahlil qiladigan bo'lsam, mana shuna xulosaga kelyapman-da, chunki o'sha payt yaratilgan qo'shiqlarni deyarli 70-80% hit bo'lardi. Modelik aytaylik, o'sha paytda kasseta bo'lardi, kassetanchiga 15 ta qo'shiq sig'ardi. 15 ta qo'shiqdan kamida 10 ta 11tasi mashhur bo'lardi. Endi qarang, mana shu qo'shiq tanlash jarayonida aynan dadangiz tavsiya qilgan qo'shiqlarni aytishga harakat qilardingizmi yoki baribir qaysidir ma'noda endi kichik yulduzsiz, dada buni aytmayman, ammo boshqa aytaman degan janjallar bo'lgan. Tortishuvlar bo'lardi. Endi men ham endi o'zimcha yulduzcha bo'lib qolganman. Erkak yulduzcha. Endi baribir rahmatli dadamlar juda bir qattiq qo'l edilar. O'zlarini aytganlarini qildirib, nima deydi, o'shani talab qilardilar. U budi bir ushib berardilar, shu bilan keyin xop-xop derdik. Masalan, Laylo qo'shig'ini ham ijro etasan. Yo'q, u ustoz san'atkor Dadaxon Hasan tomonidan ijro etilgan. Ijro etilgan. Endi anaqalarda askiyalarda chiqqan kulgu boshqa u bu. Xohlamagansiz boshida. Bu xohlamasang ijro etasan, mashina ijro etasan. Bo'ldi, boshqa gap yo'q. Men xohlayman, shunday etasan. Mashina etasan dedi. Bir yili ijro 2000-yil ijro etasan deganlarni bahslashib boshqa qilib qo'shiqlarimiz ko'payib ketgan. O'tib ketdi. Keyingi yiliga dedilar, "Men dedilar, hech qanaqa masalani eshitmayman ham, boshqani ham mashina ijro etasan. Men o'zim senga yo'llarni ko'rsataman, boshqa qilaman." dedilar. Shu bilan lekin adashmaganlar, qarang. Tarona studiyasida yozdik. Kelgandan keyin bunday eshitiladi. Dedilar, sal so'zlarini aniq qilsanlar. Buzibsizlar. Kelgan dedilar, "Jay, maromiga yetkazmabsan. Mayli, endi sallani ijrolaring shu" dedilar. Ko'nglar to'lmadi. Keyin konsert 2001-yil Xalqaro do'stlik saroyida konsert dasturida ijro etuvdik. Shu endi u odamlar ko'tar boshqa darro birgalikda ijro etgan. Chunki bu qo'shiq ikkinchi umrni siz berdingiz aynan. Birinchi umr ustoz san'atkor tomonidan bo'lsa, ikkinchi umr yoshlar tomonidan siz berdingiz. Shu bilan keyin hattoki o'sha katta stadionlarda ijro etsak ham balki o'chgan edim yodingdan, "Vay, bu stadion
gurkul bir shunaqa bir olqish bilan. Lekin shu paytda o'z mazza qilardi. O'o, o'zi mazza qilardi. Keyin yana ham menga kuch-quvvat, ilhom berardi. Stadionda qanaqa qilib yugur yurganim, qanaqa konsert dasturlari o'tganini o'zim bilmay qolardim-da shunaqa jarayonlar bo'lgan. Qarang, xuddi shu ma'noda savol davomi. Binafsha qo'shig'i she'r sizga berildi. Olib keldiz, dadangiz musiqa bastalab berdilar, lekin qaysi tur ma'noda dada bu qo'shiqda aytmayman degan xayollar bo'lmaganmi? Endi haqiqatan bu qo'shiq qanaqa bo'larkin, ayt, ayt, u bu bolalar qo'shig'i deb aytganmisiz, aytmadim-a? Shunaqaroq u bu deb o'tdi. Akam ham sal kritik edilar, Azamat akam. Tanqidchi. Bu qanaqa bo'larkin, u bu desalar, shuni aytaveraring, bo'ldi. Aytasanlar dedilar-da, keyin jag'i anaqsalar bir jahllari chiqsa, o'zi ham bilardi. Bilarman. Ushib berardilar, shun bilan hamma jim bo'lardi, o'sha aytganlarini qilardik. Xullas, ozgina o'tdi ham bahs bo'lgan. Endi qanaqadir akam to'g'ri aytgansiz, qanaqadir bolalar qo'shig'i. Bolalar qo'shig'i. San'at g'unchalari u bu mashaqa anaqa eslatadi. Xo'p, aytaversin, bunga mos tushadi. Ijro et. Mana shunaqa aytlaring bo'ldi dedilar-da. Shu bilan saqal berishdi, boshqa qilishdi, konsert dasturini ijro etdik. Mana hozir o'sha o'yingohlarmi, konsert dasturlarmi hamma joyda ijro etganmizni juda bir muxlislar iliq kutib olgan. Hozirgacha mana hozir bu qo'shiqni yana qaytadan saqal berib ijro etdik. Hali-haligacha mana shu qo'shiqni har bir chiroyli davralarda muxlislarimiz taklif berishadi. Bugun ijro etilayotgan talqin nechinchi talqin bu? Nechinchi marta yozildi bu qo'shiq? Nechinchi marta murojaat qildingiz? Ikkinchi marta. Ikkinchi marta adashmadingizmi? Yo'q. Birinchi marta Xudo rahmatli dadangiz paytida yozildi. Keyinchalik biz afsonaviy retro yozilganda u boshqacha ohangda yozilgandi. Ha, boshqacharoq u sani to'g'ri edi. Uchi juda ham estradni bo'lib ketgan edi. O'yin bu. Unaqa bo'lib estradni bo'lib ketgan edi. Keyin sal o'zim ko'nglim to'lmay, qanaqadir sal anaqaroq bo'lardi. Keyin o'zi rahmatli dadamlar aytardilar. Milliy sani yo'ling, yo'nalishing milliy estrada. Unaqa estradani juda ham saqallaringga bo'rttirmagin, senga yarashmaydi derdilar-da. Shu gaplari quloqimda har doim o'g'itdi. Keyin boshqa talab saqal berdik. Hozir milliyroq yo'nalishda ijrolarni ham shunaqa qilib ana qildik. U aynan o'zingiz professional xonanda sifatida meni xalqqa tanitgan, meni xalqqa mashhur qilgan deb qaysi qo'shiqni ayta olasiz? Chunki siz mashhur bo'lishingizdan oldin bir necha qo'shiqlar aytgansiz. Albatta, mana bilasizmi, men o'sha ilk bor tinchlik bo'lsin, eh orzular, eh orzular, orzular degan ashulani aytganman. O'sha 85-86 yil san'at g'unchalari ko'rsatuvlari bo'lardi, o'shalarda ijro etganman. Undan keyin Dilbari jonon, jondan seni sevarman, sevganim sevgan degan ashulamiz. Keyin oq qora ko'z, shahlo qora ko'z, surmading xolimni zebo qora ko'z. Uni ijro etdik. Xumor xumoriman, shu qizni xumoriman, qorong'i kechalarda yongan chirog'iman. Uni ijro etdik. Sekin-sekin shu nima deydi? Ko'tarilish bo'layvergan, muxlislarni topavergandi. Keyin ani yorim kel, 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 jonim kel, kel, kel degan ashulamiz bo'lardi. Rustam Mahmudov bastalab bergan. Uni ijro etganman. Unda ham ozgina muxlislar bo'lgan. Masha har kun undan keyin senmidingni ijro etganman. Senmiding? Mana shu qo'shiq ko'nglim ranjitgan. Senmiding? Dilimni og'ritgan. Og'ritgan. Senmiding? Yurakka o't solgan degan ashulani aytgandan keyin salom yoshlar degan ko'rsatuv bo'lardi. Xon Sharof olib borardi. Shu 93-94 yilda ilk bor o'sha qo'shiqni ijro, ya'ni klip qilganmiz o'sha paytdagi. O'sha paytdagi klip. Daraxtlarning oldida adashmasam. Ijro etganimizdan keyin endi har bir anaqaga ko'chaga yursangiz, bozorda, bozorda boshqada yursak, hamma keyin
nima deydi, taniqli san'atkorlar bir-biriga borlardi, oldin dejurniyda bo'lardik. Navbatchilik. Doimiy navbatchilikda bo'lardi. Keyin biroq kirib chiqdi. Keling, u bo'lib taklif ber, mana shunaqa bir-biriga. Shu qo'shiq uchun. Ha, bor buni etardik, keyin men bir ikkita ashulalarni etardik. Shunaqa qilib tabriklab ketardik. Undan keyin yana izlandik, boshqa qildik, harakat qildik. Ohayla, hayla, hayla, kokilni belga tayla. Degan u buxorocha u narsani qilib berdilar. Undan keyin jamoling sog'inib jonon, o'zimni to'xtata olmayman. Degan ashulani aytdik. Yana muxlislarimiz yana jonlanib bir nima deydi, shu dasturimiz yana jonlanib urdi. Keyin bir chiroyli endi o'zi men ilk qo'shig'im ham ona haqida qo'shiq bilan ona jonimni tavallud ayyom kunlarida bir o'zim o'rganib bitta qo'shiq ijro etganman. Yurak tagi sozim ilhomim, sizga bugun jonim onajon, sharaflayman ulug' ayyoming, davring seni jonim onajon. Sho'x bola bo'lganman, onam shu yig'lab shunaqa o'g'limdan shunaqa qo'shiq kutdimmi deb kutilmagan, ular uchun bir hayron qolgan kutilmagan bir sovg'a bo'lgandi. Endi uni ijro etganman, ona haqida shu yana bir chiroyli qo'shiq ijro etsamu onamni xursand qilsam deb shunaqa bir o'zimda qalbimda yuragimda shunaqa bir orzu bo'lardi. Keyin onajoning rozi qil eshitib qolganman. Eshitib u juda ham menga ma'qul kelgan shu qo'shiqni. Kimdan eshitgansiz birinchi ijrosi? Birinchi ijrosini ustozimiz Abdulhay Karimovdan ijro etganlar. Uni eshitganman. Keyin Mirzabek Xolmetov ijro etganlar. Ulardan ma'qulki. Keyin shu bilan o'sha qo'shiqni nima deydi, qalbimdan yuragimdan shu. Lekin marrani siz olib ketdingiz. Yaxshi ko'rib qoldim-da. Yaxshi ko'rib qoldim. Marrani siz olib ketdingiz. Shu bilan keyin shu qo'shiqni borib Pushkin studiyasi bo'lardi. O'sha yerda yozdik, o'ris bolalar biza ham uncha aranjirovkani uncha tushunmasdik. 93-yil o'sha yerda Azamat akam birgalikda sayqal berib chiroyli milliy yo'nalishdan qilganmiz. Bittada kirganmanda shuni ijro etganman. Shu yozib turib, keyin hamma qo'shiqlarni terib turib, zuk zapslar bo'lardi. 15-7 ko'chada berdik. Keyin zuk zapslarga berdik. Qanaqa ne qo'ymaysizlar, o'zi talab bo'lmayapti. Qanaqasiga u bo'ldi, bir hafta, ikki hafta endi o'zim ichim yonib ketyapti. Endi nima uchun qo'yilmayapti? Nima qo'ymaysizlar, nima qo'y? Ay, endi hech kim so'ramaydi, men uncha tanimasdim endi. Birta joylarda, keyin katta bozorlarda anaqa qilganmiz, keyin shu bilan bir u paytda bir marta televizorga chiqsangiz, telekanallar ham kam edi-yu. Bir marta o'sha yosh O'zbekiston telekanalidan ijro etganmanda. Bir marta. Bir marta ijro etganimdan keyin shu bozoru, magazinu mani hamma joyda savdo markazlarida zuk zaps bo'lardi. Xatga kirsam mani ijroim umr hamma joyda. Oldingi savol yo'q, nima qo'ymayapsiz degan. Qo'yilgan, yo'q. Hamma joyda shu qo'shuv falon u bu borib, meni men hech kim tanimaydi uncha anaqa qilib. Borib hamma eshitgan, boshqa qilgan, qo'ygan shunaqa endi o'sha paytda o'zimga kuch olaman, shunaqa bir xursand bo'laman. O'zim o'sha jarayonlarim eshitib, ataylabdan shu bozorlarga, yoqqa buyoqqa borib, shu o'zim jarayonlarni ko'rgim kelardi. Yana ijod qilgisi keladi. Ijod qilgim kelardi. Shuni xursand bo'lib ko'rib, ularni zavqlanib, keyin har bir davrada onajoning rozi, onajon rozi qatga borsa, Xudo bir o'zi nazar qilib, Xudoim bir o'zi qo'llab-quvvatlasa nima deydi, shunaqa tushdi. Siz o'ngidan kelyapsiz. Shunaqa tushdi. O'sha muxlislarni ham xuddi sehrlab qo'ygandi. Shunaqa sizga munosabati, shunaqa anaqa bo'ladi. Bu narsani endi aytib olmaydi. Aytib ham bo'lmaydi, keyin uni uyushtirib ham bo'lmaydi. Agar uyushtirsangiz ham konsert dasturi. Soxtaligi bilinadi. Soxtalik. Endi shunaqa bir samimiy gastrol safarlari, voy stadiondagi konsertlar, stadionlar, boshqalar hamma narsa yozdilar. Chiroyli davrlar bo'lgan. Qo'shiqlaringiz deyarli ko'p. Hit ham o'z yo'liga. Bugun sizni yo'lingizni farzandingiz davom ettiryapti. Aynan sizni qo'shiqlaringizga murojaat qilmoqchi bo'lsa, sizni unga javobingiz qanday bo'ladi?
Albatta, mana hozir kunda Islomjon Farmonov o'limam konservatoriyada estrada bo'limida. Bo'limida hozir mana o'ziga chiroyli bir musiqa sirlarini o'rganib, o'ziga saboq olyapti. O'zi aytadi. Adajon dedi, men ijro etishim juda bir nima dedi, mas'uliyat menga juda katta bir anaqa nima qilay bu. Iloji boricha buzmagin. Buni dodinglar, bastalaganlar, dodinglar, anaqa qilganlar. Shu o'sha yo'nalishda chiroyli qilman, hozirgi paytga saykalga mo'jallab, chiroyli qilib ijrolarni qilgin deb aytaman. O'zi ham men dedi, undan yengashuvlar aytganim yaxshiroq. Ma'qulroq. Bu siz qabul qila olmasligi mumkin degan. Siz bu anaqani mas'uliyatni, bu anaqani qo'shuvni ijro etishi boshqani deb mana hozir bir ikkita qo'shiqlarni ijro etdi. Davralarda ijro etyapti, konsert dasturlarida. Yana o'zi ham hozir yangi-yangi o'sha chiroyli yo'nalishlarda muxlislariga nima deydi, xalqimizga taqdim qilyapti. Adangizni qo'llagan fazilatlari, qattiq qo'lligi islomga nisbatan bugun siz ishlatasizmi? Bormi? Qaysi tur ma'noda o'tganmi? Albatta, endi baribir otadan o'tgan, men ham o'sha qattiqqo'llikni, endi bu yaxshilikka-ku, bu nima deydi, ertaga o'zi mana men misol uchun menga qattiqqo'llik qilganlari hozir mana unda o'ylab o'sha jarayonlarni boshqani ana qilsam, deyman, yaxshi ham menga shunaqa qattiqqo'l bo'lgan ekanlar. U hattoki men bola bo'lganman-ku, ko'chaga chiqishi, aylanishi boshqani sal ana qilganimdan keyin, ayniqsa shu bolalik paytimda endi bir ikkita televizorga chiqqandan keyin palanch-palanch, voy u bu palan bu deb sal o'zim g'ururlansam ham shunaqa urushib qo'yardilarki, san anaqa qilmagin, bu xalq bilan hamma narsa, shu xalq bor sani shu qo'shiqlarini eshityapti, u bu deb urushib bergan o'sha saboqlari, chiroyli bir nima deydi, o'sha tarbiyalari hali qulog'im oldi. Nima deyman, hozir men ham shu o'g'limga talab qilaman, shu ishlasin, boshqa qilsin. O'sha qattiqqo'lliklari hozir menga juda ham nima deydi, foyda kelgan. Qancha-qancha mana o'sha yutuqlarim hammasi shu o'sha talab qilganlari, qattiqqo'lliklarini tufayli mana shu chiroyli xalqimizni hali-haligacha mana xizmatini qilib yuribmiz. Bugun qo'shiq yaratayotganda, ijod qilayotganingizda qaysidir ma'noda yoningizda dadangiz yo'qligi bilinadimi? Bilasizmi? Juda ham katta bilinadi, chunki shu dadamlar o'tganlaridan keyin ham ancha qo'shiq ham yozdim, qo'shiq ham ijro etganim ham yoqmadi, konsert dasturlari ham, keyin qanaqadir konsert dasturlariga ham uncha qiziqmay qo'ydimda. Ko'nglingizga sig'magan. Ular darrov bosh bo'lardilar, hamma dasturlarni yozib, boshqa qilib, hamma she'rlarni ham tanlab berardilar. Endi erkatoy farzand bo'lib yurardi. Faqat o'sha aytganlarini qilsak bo'ldi endi. Undan keyin o'zimni zimmamga tushgandan keyin birinchi yoqmadi ham, dedim, qanaqa u deb konsert dasturlarini qo'ymadik, boshqa qildik. Oxiri o'zlari aytardilar, "Sani san mana shu san'ating bilan, sani shu ishing, sani sohang, sani shu nima deydi, san'ating bo'lish kerak deb, shu ijod qilishing kerak deb, shu qulog'imga ana qilgandan keyin o'zimni shu sal bo'lsa ham qo'lga olib ijod qilishga to'g'ri keldi. Ijod qilishga to'g'ri keldi. Davom ettirish. Undan keyin konsert dasturi qo'ydim. O'sha lekin otam o'sha yo'llari, otam o'sha saboqlari, otam fikrlari hammasi o'sha konsert dasturimda menga daldalari bilindi, og'irlik bo'ldi. Samimiy suhbat uchun katta rahmat. Bugun yana bir bora o'sha muxlislarimiz bilib olishdi. Binafsha bu qaysidir ma'noda gulga atab aytilgan qo'shiq emas, bu
qiz bolani ismi. Ya'ni o'sha paytda siz hali uylanmagan Zaynab Muhammad aka maxsus sizga yozib bergan qo'shiqlardan biri bu. Qaysidir ma'noda siz borgansiz, bu buyurtma she'r bo'lgan bu. Konsertdan oldin tomoshabinlarimiz buni albatta bilib olishdilar. Yaratilish jarayoni, yozilish jarayoni va albatta qo'shiqni taqdim etgan jarayon. Nima niyatlaringiz bo'lsa albatta ijobat bo'lsin. Samimiy suhbatga yana bir bor katta rahmat. Hozir tomoshabinlarimizni kuttirmaymiz. Yana bir bora binafsha qo'shig'ini ijro etish navbatini sizga beramiz. Biz esa fonoteka ko'rsatuv orqali tomoshabinlarimizni xayrlashamiz. Xayr, salomat bo'ling. Binafsha jon binafsha ayt ayt o'qiz qani binafsha jon.